Nima pichir pichir qilasizlar? Nimani aytolmayapsan? Baba, biza nima? Dodam, mana bu nevarangiz qiynalib ketdi. Несправедливость bo'lyapti-da, unaqa ishlatib urmaydi yosh bolalarni. Ozgina воля berib qo'yish kerak. Tushunyapsizmi? Shaharga chiqaman deyapti, chiqarmayapsiz, faqat ishlatyapsiz. Noto'g'risiz siz bu yerda. Ey shakal maymunlar! Beri kelinglar. Shaharga boraman dedinglar. Mayli, senlarga ruxsat. Lekin mana bu xatni ana bu adresga yetib berasan, bacham. Lekin bu xatni ochib o'qisalaring, urib o'g'zingni tanov qilaman hammangni. Tamam bu? Humoyo dodam. Aha, ketdikmi, taxmin? Давай, o'tir mashinaga. Sen mashinangga nima aytiraman? Shaharga Malibuda boramiz-da. Kallang ishlaydi. Sani mashinang bilan ketsak, san jaydari bo'laman degan gaping qara qoladi. Ye, yurmaymizmi? Mazza qilib, piyoda. Yo'q e. Qachon yuradi buning? Qachon to'lsa o'sha payt yuradi. Aka, konser yoqib yuboring. Konserne ana forskalar o'chasiz, ana shu shu shamol bo'lib konserne bo'ladi sizga. Voy, yomon narsa Voy, ekan. a. gapirma, gapirma. Ne gap, ne gapirmayman? Ey qiz. Ketdi, shahar aylantirib kelamiz. Ah, nima deysiz? Чи? Nafamdan. Rav yo'q shavaysin, iltimos. Etdim. Etdim man senga. Mashinada chiqaylik shaharga dedim. Avtobusda chiqamiz deysan. Sen menga bir Malibuyim bilan qaragin. Ikki etajli uchastkam bilan qara menga. Avtobusingga. Ana shuni olib kelsangiz bo'ldi, tog'ajon. Xo'p, bo'ladi. Tamam. Suv, ha? Yo, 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 bobom qaytib qaytib ochmanglar, o'qimanglar dedilar. E, qanday ochib o'qiysan? Kattani aytganini qilish kerakmi? Qilish kerak. Sevgi xati. Bobo ham ko'rsa bosarmi? Ha, ha, ha. Go'zalim, sanavar. Ye, o'lay. O'lay. Ahvollaring yaxshimi? Yeta ko'ra. Yoshlikdagi bergan va'dam esingdami? Seni bir o'zim baxtli qilsam deyman. Boboni qarang endi, o'ldirsin bobo.